Oy borib omon qayt. Oldinlar onalarimiz o'g'il farzandlarini harbiy xizmatga jo'natayotganda non tishlatib qo'yar edi. Hozir esa metanga ketish oldidan shunday qilishmoqda. To'xtasin Azizov so'zlari. Metan azobi. Umrimizdan ancha soat o'tkazib, ko'p qimmatli vaqtimizni ketkazib, soqatchini maromiga yetkazib, ne bo'lsa ham tinchlik bo'lsin vatanda. Navbat kutib o'tiribmiz metanda. Bu navbatlar bizga qishdan bir darak. Qish kelganini his etmoqda bu yurak. Yangi yildan keyin qutilsak kerak. Ne bo'lsa ham tinchlik bo'lsin vatanda. Navbat kutib o'tiribmiz metanda. Erka toylar navbatini buzmoqda. Balki ular 3-4 so'mdan cho'zmoqda. Isbotim yo'q, lekin yurak sezmoqda. Ne bo'lsa ham tinchlik bo'lsin vatanda. Navbat kutib o'tiribmiz metanda. Mashinalar qator-qator ko'rsangiz, qiyin ekan ko'p navbatda tursangiz. Bardam bo'ling gar metanda yursangiz. Ne bo'lsa ham tinchlik bo'lsin vatanda. Navbat kutib o'tiribmiz metanda. Kimlargadir yoqmas balki ushbu she'r. Chidolmasang benzin qo'yib yurgin der. Ey Xudoyim, menga tezroq navbat ber. O'zbekiston degan buyuk vatanda navbat kutib o'tiribman metanda. Nima deysizlar? Shu she'rga yaxshi bir qo'shiq qilsak. Qarshi shahri krugida sodir bo'lgan hodisa. Haydovchilardan yana bir bor yo'llarda yo'l qoidalariga rioya qilgan holda harakat qilishlarini so'rab qolamiz. Termiz shahrida o'z qizini 80 million so'mga sotayotgan fuqaro qo'lga olindi. Jarqo'rg'on tumani Yangiobod mahallasida yashovchi uy bekasi 4 oy u 28 kunlik qizini Termiz shahrida yashovchi 43 yoshdagi uy bekasiga 80 million so'mga sotishga kelishgan. Bahodir Jalolov meksikalik raqibini 1-chi raunddayoq nokautga uchratdi. Professional boksning og'ir vazn toifasida harakat qilib kelayotgan Bahodir Jalolov o'zining 7-chi jangini Toshkent vaqti bilan 13 dekabr tongida o'tkazdi. Meksikada tashkil etilgan boks kechasida Bahodirga mezbon sportchi Uilfredo Lil raqiblik qildi. Jang 1-chi raunddayoq nihoyasiga yetdi. Bahodirning kuchli zarbalaridan so'ng Lil o'rnidan tura olmadi va nokaut qayd etildi. Shu tariqa Bahodir Jalolov professional boksdagi 7-chi g'alabasini qayd etdi. O'zbekistonlik bokschi barcha janglarda raqiblarini nokaut evaziga mag'lub etgan. Yulduz Usmonova 57 yoshini yaqinlari va do'stlari davrasida nishonladi. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Yulduz Usmonova 12 dekabr kuni 57 yoshni qarshi oldi. Xonanda tug'ilgan kunini nishonlashni 11 dekabr kuni kechasi Hilton mehmonxonasidan boshladi. Tug'ilgan kun sohibasi yangi yurak qo'shig'iga oila a'zolari va do'stlari ishtirokida animatsion klipni taqdim etdi. 12 dekabr kuni xonandaning tug'ilgan kuni tor doirada davom etdi. Tantanada Yulduz Usmonovaning turmush o'rtog'i qizi Nilufar Usmonova sanoqli shou-biznes vakillari ishtirok etgan. Ijtimoiy tarmoqlarda xonandaning turmush o'rtog'i Mansur Agaliyev bilan Imronning yomon qiz qo'shig'iga raqsga tushayotgani aks etgan video tarqaldi. Ma'lumot uchun Yulduz Usmonova 1963 yil 12 dekabr kuni Marg'ilon shahrida tug'ilgan. Uning repertuaridan rus, tojik, turk, uyg'ur, qozoq, tatar hamda boshqa tillarda kuylangan 600 dan ortiq qo'shiq joy olgan. Yulduz Usmonovaning disklari O'zbekistondan tashqari Germaniya, AQSh, Gollandiya va Angliyada ham sotuvga chiqarilgan. Yulduz Usmonovaning tug'ilgan kuni har yili katta dabdaba bilan nishonlanadi. Xususan o'tgan yili xonandaning tug'ilgan kuniga turmush o'rtog'i BMW avtomobilini sovg'a qilgan. Balandparvoz gaplar bilan iqtisodiyotni yuritib bo'lmaydi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Urgan shahrida Xorazm viloyat faollari va tarmoqlar mutasaddilari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tyapti. Prezident Shavkat Mirziyoyev yig'ilish avvalida xorazmlik dehqon va fermerlarni, butun mehnatkash xalqimizni bugungi qishloq xo'jaligi xodimlari kuni bilan yana bir bor tabrikladi. Xorazmga bu yil 2-chi marta kelyapmiz. Maqsad sizlarning ko'zlaringizga qarab viloyatdagi dolzarb masalalarni muhokama qilish. Yana nima imkoniyatlar bor?
qanday tartib, qanday ko'mak kerak, nima natija bo'ladi degan savollarni qo'yib, muloqot qilish. Balandparvoz gaplar bilan iqtisodiyotni yuritib bo'lmaydi. Muammoni bilsak, qaror to'g'ri, adolatli bo'ladi, dedi prezident. Davlatimiz rahbari mahalla raisi islohotchi tamoyil asosida ijtimoiy muammolarni hal qilish bo'yicha yangi tizim joriy etilishini ta'kidladi. Prezident bu yilda bir kelib ko'rib ketgani bilan natija bo'lib qolmaydi. Har bir hokim iqtisodiy kompleks rahbarlari hududdagi muammolar bo'yicha tizimli ishlashi kerak. Chetdan kelib birov qilib bermaydi. Mana kecha Xorazmdagi shahar va tuman hokimlari bilan gaplashdim. Qancha mablag' so'rasa berdim. Pulimiz ko'pligi uchun emas, masala qo'ya olgani uchun. Odamlar ham befarq bo'lmasligi kerak. Mahalliy kengashlar, mahallalar talab qilishi lozim, dedi Shavkat Mirziyoyev. Ishlab chiqarish va xizmatlarni rivojlantirish, ish o'rinlari yaratish, kam ta'minlanganlarni kambag'allikdan chiqarish, mahallalardagi ijtimoiy sharoitlarni yaxshilash bo'yicha vazifalar belgilandi. Yig'ilish davom etyapti. Toshkentda avtobus haydovchilari yana poyga uyushtirdi. 11 dekabr soat 14:50larda 38 va 58 sonli avtobus haydovchilari Shatterstavelli ko'chasida poyga uyushtirdi. Tosh shahar transxizmat haydovchilarining shaxsini aniqlagan. 12 dekabr kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektori tomonidan ikki haydovchiga nisbatan yo'lovchilar hayotini xavf ostiga qo'ygani va avariya holatini sodir etgani uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-5-moddasi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Mazkur moddaga asosan haydovchilarga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobari miqdorda jarima belgilangan. Eslatib o'tamiz, dekabr oyi boshida Toshkentda 72 va 148 sonli avtobuslar poyga uyushtirgani sababli to'qnashgan haydovchilar ikkisi ham darhol ishdan bo'shatilgan. Keyinroq ular 1 yilga transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilingan edi. Eronda muxolif jurnalist Ruhulloh Zam qatl etildi. Eronda xorijiy razvedka xizmatlari bilan hamkorlik qilganlikda ayblanib sudlangan muxolifat jurnalisti Ruhulloh Zam qatl etildi. Zam Oliy sud uning jazosini yengillashtirish va ishni qayta ko'rib chiqishini rad etgandan 4 kun o'tib, 12 dekabr kuni ertalab osib o'ldirilgan. Zam Eronning eng taniqli muxolifat faollaridan biri va mamlakatdagi yuqori lavozimli amaldorlarga qarshi ayblov dalillarini nashr etgan Telegram kanalining asoschisi edi. Kanal Eronda 2017 yilda bo'lib o'tgan norozilik namoyishlarini faol ravishda yoritib borgan. Eron sudi Zamni hukumatga qarshi faoliyat hamda AQSh, Fransiya va Isroil razvedka xizmatlari bilan hamkorlikda aybdor deb topdi. Eron rasmiylariga ko'ra, jurnalist o'z postlarida o'quvchilarni tartibsizliklarda qatnashishga chaqirgan. Zam bir necha yil Fransiyada yashab, u yerda siyosiy boshpana olgan. 2019 yilda u Islom inqilobi soqchilari korpusi tomonidan o'g'irlab, Eronga olib ketilgan. Taxminlarga ko'ra, uni Iroqda o'g'irlashgan. Ma'lum qilinishicha, Zamni mahalliy faollardan biri Iroqqa eksklyuziv intervyu olish taklifi bilan aldab chaqirgan. Avvalroq Eron hukumati yadroshunos olimning o'ldirilishiga aloqador shaxslar qo'lga olinganini ma'lum qilgani, Eronda Al-Qoida yetakchilaridan biri yo'q qilingani va turkiyalik inson huquqlari faoli Evrutintik 238 kunlik ochlik e'lonidan so'ng vafot etgani haqida xabar qilingan edi. Qirg'iziston prezidentligiga 18 kishi nomzod bo'ldi. Qirg'iziston Markaziy saylov komissiyasi mamlakat prezidentligi uchun 18 nafar nomzodni ro'yxatdan o'tkazdi. Bu haqda Markaziy saylov komissiyasi matbuot xizmati xabar bergan. Markaziy saylov komissiyasi Qirg'iz Respublikasi prezidenti lavozimiga 18 nafar nomzodni ro'yxatga oldi, deyiladi xabarda. Nomzodlar orasida Butun Qirg'iziston partiyasi yetakchisi Adahan Madumarov, mamlakat prezidenti vazifasini bajargan Sadir Japarov, Davlat Milliy xavfsizlik qo'mitasi sobiq rahbari Abdul Segizbayev hamda parlament deputati Kanibek Imanaliyev ham bor. Qirg'izistondagi muddatidan oldingi prezidentlik saylovlari 2021 yil 10 yanvarga belgilandi. Dastlab 63 kishi prezidentlikka nomzod bo'lish uchun Markaziy saylov komissiyasiga ariza topshirgan. Biroq faqat 20 nafar nomzod kerakli 30 ming ovozni yig'ib 10 ming so'm miqdordagi to'lovni to'lagan. Yakunda Markaziy saylov komissiyasi ikkita nomzodning ovozlarini soxta deb topib qabul qilmagan. Nomzodlarning tashviqotlari 15 dekabrdan boshlanadi.
eslatib o'tamiz. 4-oktyabr kuni Qirg'izistonda navbatdagi parlament saylovlari o'tkazilgan edi, ammo odamlar uning natijasidan norozi bo'lib namoyish uyushtirdi. Natijada mamlakatda tartibsizlik va talonchilik avj oldi. Namoyishlar oqibatida mamlakat bosh vaziri Kubatbek Boranov va prezident Sooronbay Jeenbekov iste'foga chiqdi. Talab to'plari vaqtida qamoqdan chiqarilgan Sadir Japarov tez orada bosh vazir etib tayinlandi va keyinroq prezident vakolatlarini bajarish ham vaqtincha unga o'tdi. Biroq u prezidentlik saylovlarida qatnashish uchun barcha lavozimlarni tark etdi. Dunyoda 80 yil ichidagi eng og'ir iqtisodiy krizis boshlanishi mumkin. Koronavirus pandemiyasi oqibatlari tufayli dunyo 80 yil ichidagi eng yomon iqtisodiy tanazzulga duch kelishi mumkin. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres ma'lum qildi. Pandemiyadan kelib chiqadigan ijtimoiy va iqtisodiy zarar juda katta va zararni qoplaydigan vaksina yo'q, dedi u. Guterres shuningdek qashshoqlik va ochlik xavfining ko'payishini bashorat qildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti rahbari ushbu holatga tengsizlik va jamiyatning adolatsiz tuzilishi sabab bo'lganiga amin. Guterresning fikricha, hukumatlar ushbu global tahdidga birgalikda javob bera olmagan. Avvalroq Birlashgan Millatlar Tashkilotining oziq-ovqat masalalari bo'yicha rahbari David Beasley milliarderlar va biznes tashkilotlarini dunyo bo'ylab bu yil ochlikdan o'lish xavfi ostida bo'lgan 30 million odamni qutqarishda yordam berishga chaqirgan edi. Koronavirus pandemiyasi tufayli 32 milliondan ortiq odam o'ta qashshoqlikda qolishi mumkin. Bular 1.9 dollardan kamga kun kechiradigan odamlardir.